Ha, kelin. Sizga kundosh olib kelibdimi? Shu Robertchalik ham bo'la olmadingizmi? Yorumga kelin poshsha ibo. Mani jonim charchamadilarmi? Mo'min aka. Nima? Yestay matohingiz. Tanish, bu sani kundoshing bo'ladi. Mandan ustun bo'ldimi mana shu zanglagan temiringiz? Xafa bo'ladi ham deb o'ylamaysan, a? Конечно, sandan ustun bo'ladi. Qattasiz, nima qilyapsiz, kim bilansiz demagandan keyin, telefonimni titkilamagandan keyin, gap qaytarmagandan keyin, конечно, sandan ustunda. Ha, jonim mani. Assalom o'zimni. Choydan oling. Voy, yo'q tobi. Voh, choyi ham tovida damlasida, kelin. Turdinglarmi уже? Ha, bu yoq sandan oldin turganlar. Ey, kechirasiz, kechirasiz. Hali uxlaganlari yo'q, bechorashgan mani. Sevar edim men. Uxlamas ekanmi? Yutqizvaz, kelin, yutqizvaz. Robot oy. Bir unga qarab oling. Menga qaraman jalaqa. Erimni tinch qo'y, yo'qoligimdan. Ket. Arazlab onasini keyin ketib qolmas ekanmi? Yutqizvaz, дальше yutqizvaz, kelin. Madi, Ha, shampunim qani? Bilmayman, tugagan. Духов сердце растаяло. По-любому нам солнца не хватало. Rahmat o'zimni temir xotinim. Mana ko'ryapsanmi? Даже mami biladi qanaqa shampun ishlatishimni. Icho, qanaqa shampun ekan? Ha, Heservey, Timson mahsuloti. Har doim shundan foydalanaman-ku. E, nima qilib beradi buningiz? O jinni, bu любой turdagi sochga tushib ketaveradi. Tushunyapsanmi? Birinchidan soch ildizini mustahkamlaydi, ikkinchidan silliq va yumshoq qiladi, uchinchidan hidi uzoq turadi, keyin yog'lanishni kamaytiradi bu. Qara, san bilmaysan. Mani jonim biladi mani. Erga qanaqa e'tibor berish kerakligini bilar ekan. Tamom bo'ldingiz, kelin, tamom bo'ldingiz. We said goodbye in different ways. Mani kumushim charchab qolmadilarmi? Zaynabga e'tibor berma. Rashk o'tida yonyapti. Jonim o'zi. To'kirar ekanmi? Oxirigacha yasalmagan ekanmi? Kelin, yetdingiz. Bingo, bingo.